Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuhu. Hurmatli musulmon birodarlar, Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga Allohning salovati va durudlar bo'lsin. Hurmatli birodarlar, biz Ehson Qayinov fondimiz bilan Jalolot oblasining Surat rayoni Sadda aylida Madaminov 46-uydamiz birodarlar. Bu yerga kelishimizdan maqsad bu yerdagi Nilfaru Mamatali va opamiz ikki marta operatsiya o'tdi. Birinchisi Toshkentda va ikkinchisi Turkiyada o'tdi. Va Allohning izniyle shu operatsiyalarga ko'pchilik mana hissalarni qo'shgan inshaalloh. Endi mana boshidagi o'simta kasalligi hali ham nima bo'lyapti inshaalloh kuydirgandan keyin ham baribir yana shu o'simtasi bor ekan. Mayda biz inshaalloh qog'ozlarni ko'rib chiqdik birodarlar. Mana inshaalloh vaqt sifatida bir nechta analiz qog'ozlari, operatsiyadan oldin va keyingi qog'ozlari bor ekan birodarlar. Mana birodarlar. Bundan tashqari mayda biz ko'rib turgan mana shu qog'ozlar birodar, bular ham inshaalloh bular aytishdan maqsad inshaalloh o'shda mana shu 6-7-silada yana bu opamiz operatsiya oladi ekan birodarlar. Shunga birodarlar iyodan taxminan $2000 atrofida mablag' so'ralayotgan ekan birodarlar. Albatta birodarlar, hayotimizda bir oilamizda kimdir kasal bo'lib qolishi mumkin yoki kasal bo'lmagan taqdirda ham birodarlar mana shu kasallikni oldini olishda eng katta bittasi sadaqa joriya. Mana shunday elimizdagi, o'zimizni mana shu ailamizda bo'lsin, qishloqimizda bo'lsin, siz biz tanigan, bilmagan odamlar bo'lsin, kelinglar mana shularga befarq bo'lmasdan birodarlar o'zimizning hissalar qo'shaylik. Nechta bo'lsa, imkoni borlar 100 so'm, 50 so'm, imkoni borlar yana ham ko'proq bo'lsin. Mana shu bizdan bitta katta yordam bo'lib qolsin birodarlar. Har bir odamning hissasini qo'shsin. Hozir inshaalloh mana bu yani Mehmet abi Nilufar opamizning inshaalloh nimalari bir gapni beradi inshaalloh dadalari. Hozir aytib bersin inshaalloh. Ma'lumot olmadan. Gapiradi. Assalomu alaykum. Aka-ukalar, opa-singillar. Ham biz shunga muhtoj bo'lib qoldik. Shu kelinim shu og'ir ahvolda 3 yil avval operatsiya bo'ldi. Shunisi yana qaytalab yangilanib qolibdi. Shunga Alloh yo'lida yordam bersanglar rozi bo'lardik. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Birodarlar, bu videolarni inshaalloh hammasi mana dokumentlari, hujjatlari, analiz qog'ozlari, operatsiyaga yo'llanma bergan qog'ozlar hammasini ko'rib, shu mana shu holatda bir rezultatni ko'rib aytyapsiz birodarlar. Hamma xotirjam ko'ngli to'q bo'lgan holatda birodar befarq bo'lmasdan mana shu videolarni tarqatib, imkoni borlar inshaalloh hissasini qo'shsin. Alloh subhanahu va taolo barchalar rozi. Biz mana shu videolikka taglariga mana shu oilaning inshaalloh kartalarini qo'yib qo'yamiz birodarlar. Mana shularga xotirjam solarasizlar. Inshaalloh bu bergan mollar bir sizlarni boylarni bir kamaytirmaydi. Balkim kim Alloh uchun nimani bersa, Alloh taolo uni yana to'ldiradi. Va u Alloh taolo rizq bersin eng yaxshiroq deb Alloh subhanahu va taolo oyatda bizlarga bir necha oyda takror aytgan birodarlar.